Assalomu alaykum qadrli radio tinglovchilar. Barchangizga xayrli kun tilab, dasturlarimizni davom ettiramiz. Bugungi sana 2-noyabr haftaning payshanba kuni sizga muborak bo'lsin. Bugun shu kunning mavzusi eshitirishi taqdimoti bilan studiyada men boshlovchi Muslima Murodova, rejissyor Sadriddin Muqiddinov va barcha ijodiy jamoamiz a'zolari sizga samimiy tilaklarimizni yo'llaymiz. Farzandlarimizning sog'lom va har tomonlama barkamol voyaga yetishi yurt kelajagi va millat istiqbolini belgilaydigan muhim omil hisoblanadi. Shu bois mazkur yo'nalishda ulkan miqyosdagi chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Surxondaryo viloyatining aholisi ham yaratilayotgan ijtimoiy xizmatlardan foydalanish imkoniyatiga ega. Aynan ushbu sohada UNICEF va Yevropa Ittifoqining moliyaviy yordami bilan mahalliy nochor oilalar va bolalarga, shu jumladan Afg'onistondan kelgan bolalar va kattalarga inklyuziv ijtimoiy xizmatlarni ko'rsatishga yo'naltirilgan alohida yondashuv asosidagi loyiha joriy etilyapti. Ammo afsuski, moliyaviy qiyinchiliklar, tilga oid to'siqlar, hujjatlarning yo'qligi, jismoniy va salomatlikdagi muammolar tufayli hamon to'laqonli hayot kechirish va rivojlanish imkoniyatidan mahrum bo'lib qolayotgan ko'p sonli ehtiyojmand oilalar ko'p. Loyiha doirasida bolalar va kattalarga ijtimoiy yordam, shuningdek ularga bepul yuridik xizmat ko'rsatilmoqda. Ta'lim olishlariga ko'maklashilyapti. Mazkur yo'nalishda olib borilayotgan ishlar haqida so'z yuritish maqsadida bugun studiyamizga UNICEF tashkilotining O'zbekistondagi vakolatxonasi bolalar himoyasi bo'yicha milliy maslahatchisi Yulduzxon Umarbekovani taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, Yulduzxon, xush kelibsiz studiyamizga. Sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz va eng asosiy bugun mana shunday eng dolzarb global masala deyishimiz mumkin, har doim bizni o'ylantiradigan, har doim bizni kuyintiradigan, suyuntiradigan muammolardan biri haqida bugun suhbatlashar ekanmiz. Bundan juda ham mamnunmiz. Qadrli tinglovchilar, agar sizda ham mavzu yuzasidan savollar, fikr mulohazalar bo'lsa, bemalol bizga qo'ng'iroq qilishingiz, suhbatimizda siz ham ishtirok etishingiz mumkin. Bu uchun telefon raqamlarimizni eslatib o'taman. 71 kodi bilan 286 31 32 233 92 04. Endi esa Yulduzxon, keling, yuqorida ham aytib o'tdim, bugungi kunda o'sha Surxondaryo viloyatida olib borilayotgan loyiha haqida to'xtalib o'tsangiz, bu o'zi qanday loyiha, nima maqsadlarga xizmat qiladi va aynan qaysi jihatlarni qamrab olgan? Keling. Rahmat savolingiz uchun, katta rahmat taklif qilganingiz uchun. Ushbu loyiha Surxondaryo viloyatining aholisi uchun inklyuziv ta'lim, ijtimoiy va huquqiy yordam xizmatlaridan foydalanish imkoniyatlarini kengaytirish, shu bilan birga yoshlar o'rtasida ko'nikma va malakalarini oshirish orqali ularning barqarorligini mustahkamlashga hissa qo'shishga qaratilgan. Asosiy e'tibor ijtimoiy himoyaga muhtoj bolalarga, yoshlarga, ularning oilalariga va shuningdek Afg'onistondan ko'chishga majbur bo'lganligi bois qiyin hayotiy ahvolda bo'lgan afg'on bolalariga va ularning oilalariga qaratilgan. Juda ham yaxshi. Endi mana shu loyiha doirasida oilalardagi asosan qanday muammolar aniqlandi? Loyihani olib borish jarayonimizda oilalarda bolalarga, bolalar bilan bog'liq bir qator muammolarga duch kelyapmiz. Bular oilalarga, bolalarga nisbatan zo'ravonlik holatlari borligi, ota-onalarning bolalarni rivojlantirishda ko'nikmalarga ega emasliklari yoki ularning yetarli emasligi, bolalarni rivojlanishda tirishdagi e'tibor berishligi kerak bo'lgan ma'lumotlar haqida bilmasliklari yoki migratsiyaga, mehnat migratsiyasiga ketgan ota-onalar bolalarni biron bir yaqin qarindoshlarga vasiy belgilanmasdan tashlab ketganliklari, bu esa bolalarga nisbatan turli huquqiy oqibatlarga olib kelish muammolari. Afg'on bolalarining ta'lim tizimida til muammosi tufayli jalb qilinmay qolganligi va aholi davlat tomonidan yaratilgan ijtimoiy xizmatlar va yuridik yordamlar haqida ma'lumotsizliklarga duch kelganliklarga, duch kelish muammolarga biz duch keldik. Endi aytingchi, mana shunday muammolar aniqlangan ekan, bu muammolarni bartaraf etish uchun ularga ko'mak berish maqsadida qanday ishlar amalga oshirildi? Bir qandaydir bir misollar tariqasida aytsangiz ham yaxshi bo'lar edi. Bu loyiha doirasida avvalambor biz hamkorlarimiz haqida aytib o'tmoqchiman, chunki aynan shu hamkorlarimizni ko'maklari asosida
asosida biz ijtimoiy himoya tizimida bir qator soha mutaxassislarini bilim va ko'nikmalarini rivojlantirdik. Bizning bu loyihani amalga oshirishdagi asosiy hamkorlarimiz Oila va xotin-qizlar ishlari bo'yicha Davlat qo'mitasi, Bolalar ishlari bo'yicha komissiya, Vazirlar mahkamasi huzuridagi Bolalar huquqlarini himoya qilish kotibiyati, Adliya vazirligi, Maktabgacha ta'lim va xalq ta'lim vazirligi, Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi, Bola huquqlari bo'yicha ombudsman, bir qator nodavlat notijorat tashkilotlar, bular Barqaror hayot, Istiqbolli avlod, Respublika bolalar ijtimoiy moslashuv markazi, Viloyat advokatlar palatasi, Yoshlar kelajagi jamg'armalari biz bilan to'g'ridan-to'g'ri hamkorlikni amalga oshirishdi va bu hamkorlarimizni tizimlarida faoliyat olib boruvchi bir qator soha mutaxassislari, ya'ni huquqshunoslarga, bolalarga gender masalalari bo'yicha huquqiy yordam ko'rsatish salohiyatlari bo'yicha treninglar o'tkazdik. Surxondaryo viloyati boshqarmasi va tumanlari Oila va xotin-qizlar qo'mitalaridagi, shuningdek mahallalardagi xotin-qizlar faollarini ularning faoliyatlarida ijtimoiy ish amaliyotini qo'llagan holda oilalarga yordamlarni tashkil etish bo'yicha bilim va ko'nikmalar berildi. Shu bilan birga o'zbekistonlik yoshlarning muvaffaqiyatli bandligi va tadbirkorliklarini qo'llab-quvvatlash maqsadida hududlardagi mono markazlarda 40 dan ziyod treninglar xalqaro standartlarga asoslangan bandlik va tadbirkorlik ko'nikmalari bo'yicha treninglar o'tkazildi. Va Termizdagi bir qancha maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlari pedagoglari uchun o'zlashtirishda ortda qolayotgan bolalarga ta'lim tizimida inklyuziv muhitni yaratish bo'yicha bilim va ko'nikmalar berildi. Juda ham yaxshi, o'ylaymanki Yulduzxon hozir albatta bu tez orada o'z natijasini balki allaqachon ko'rsatib ulgurgandir. Bular haqida yana hozir suhbatimiz davomida siz bilan yana fikrlashamiz. Hozir mana aynan Surxondaryo viloyatida amalga oshirilgan loyiha haqida suhbatlashdik. Endi shu o'rinda biz sog'lom avlod uchun xalqaro xayriya fondi Surxondaryo viloyati hududiy bo'limi direktori Mamlakat Hafizova bilan hozir telefon orqali bog'lanamiz. Keling, ular bilan suhbatimizni davom ettiramizda undan so'ng yana fikrlashamiz. Mamlakat opa, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bugungi kun. Va alaykum assalom, rahmat. Biz xursandmiz siz bilan bog'langanimizdan va albatta mana hozir tinglagan bo'lsangiz kerak, Yulduzxon bilan biz aynan mana shu Surxondaryoda amalga oshirilgan loyiha haqida suhbatlashayotgan edik. Endi aytingchi, siz aynan o'sha yerda bir bu loyihaning ishtirokchisi, aynan o'zingiz ishtirokchi sifatida loyiha doirasida qanday ishlar amalga oshirilayotgani haqida tinglovchilarimizga aytib o'tsangiz, marhamat. Yana bir bor assalomu alaykum. Bugungi kunda Surxondaryo viloyatida Sog'lom avlod uchun xalqaro xayriya fondi tomonidan 18 yoshgacha bo'lgan bolalarimizning reproduktiv salomatligini yaxshilash borasida bir qancha va ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan fuqarolarni qo'llab-quvvatlash borasida bir qancha ishlar olib borilyapti va shu bilan birgalikda bugungi kunda UNICEF ko'magida Yevropa Ittifoqi tomonidan moliyalashtirilgan, ya'ni o'sha Surxondaryo viloyatida bo'lgan nogironligi bor bolalarimiz, ya'ni reabilitatsiya va xizmatlarga muhtoj bo'lgan nogironligi bo'lgan va alohida ehtiyojli bolalarni to'g'ridan-to'g'ri reabilitatsiya va psixologik qo'llab-quvvatlash xizmatlarini ko'rsatishga o'z hissasini qo'shib kelmoqda. Shu bilan birgalikda bugungi kunda Surxondaryo viloyatida vaqtincha istiqomat qilib kelayotgan, ya'ni Afg'oniston fuqarolarining 18 yoshgacha bo'lgan bolalari va ularning o'sha ayollariga tibbiy ko'rik va shu bilan birgalikda nogironligi bor farzandlariga shu psixologik va ijtimoiy yordamlar, reabilitatsiya yordamlari ko'rsatib borilmoqda. Bugungi kunga qadar fondimiz tomonidan 372 farzandlarimiz qamrab olindi. Ya bu respublika ertifat orqali malakali mutaxassislar bilan hamkorlikda ish olib borildi. Bu masala, bu nogironligi bor bolalarimiz masalasi shunchalik nozikki, bugungi kunda mana hammamizga sir emaski, nogironligi bor bolalarimiz qanchalik qo'llab-quvvatlanish orqali davlatimiz tomonidan, nodavlat notijorat tashkilotlar tomonidan, nimaganda o'sha ularga ko'rsatilayotgan mehr, ularga o'sha kerakli bo'lgan vaqtda berilayotgan ko'mak orqali mana bugungi kunda
Şuna farzandlarımız bir qancha yutuqlarga erişkenliği, hatta ki mana bu xalqaro darajada olimpiada va boshqa yo'nalishlarda teng huquqli holda yutuqlarga erishib kelayotganligi albatta juda quvonarli hol. Va shu bugungi kunda bizning Surxondaryo viloyati qo'shni davlatlar, ya'ni Afg'oniston, Tojikiston, Turkmaniston bilan qo'shni viloyat bo'lib va bizda juda ko'p uzoq tog'li hududlar, markazdan olis bo'lgan hududlarda o'sha DCP, ya'ni detskiy serebralniy paralish bilan kasallangan bolalarimiz albatta davlatimiz tomonidan ularga alohida ko'mak ko'rsatiladi. Lekin shunday farzandlarimizni ham ota-onalar, ya'ni o'zlari uyda bemalol ular bilan ozgina vaqt ajratib shug'ullanishi mumkinligi, o'sha ozgina ularga berilgan e'tibor va o'z vaqtida ko'rsatilgan yordam orqali o'sha nogironligi bor farzandlarimizning bugungi kunda o'sha oilada, hayotda, ya'ni yaxshi yashashga bo'lgan intilishlari va boshqa taraflari hamma tarafdan, ya'ni shuna elektron modul tarafdan kompleks ijtimoiy xizmatlar ko'rsatib kelinmoqda. Juda ham yaxshi. Endi mamlakat opa, sizdan so'ramoqchi edim. Mana juda ko'p xayrli ishlarni aytib o'tdingiz. Mana shu o'zingiz bevosita shug'ullangan holatlardan bir ayrimlari haqida to'xtalib o'ta olasizmi? Ya'ni qaysidir bir oila uchun nima qila oldingiz yoki qanday muammolarni hal qilishda yordam berdim deb o'ylaysiz? Endi keys tariqasida aytganimizda bizga, ya'ni yuqorida aytib o'tdim, ya'ni keysimizda bugungi kunda bizda viloyatda istiqomat qilib kelayotgan qo'shni davlat fuqarolarining oilasi murojaat etganda ularning farzandlari juda kuchli ruhiy nimaga uchraganligi va umuman, ya'ni bu bizda o'sha murojaat etgan vaqtlari bular 15 va 16 yoshda bolalarimiz edi, ya'ni bu opa ukalar. Birinchi ko'rganimizda hattoki men bilan ham muloqotga kirishmadi o'sha farzandlar, ya'ni nogironligi bor, ya'ni ularning tashxisi bo'yicha kerakli bo'lgan mutaxassislarga yo'naltirilgandan keyin ular bilan maxsus psixolog, defektolog, logoped va boshqa tibbiyot xodimlari, ya'ni kompleks terapiya nimalarini, dasturlari bilan ishlaganda vaholanki meni eng xursand bo'lganim, men borib o'zim muloqot qilganda birinchi, ikkinchi kunlari u bolalarimiz muloqotga kirishmayapti. Ya'ni Asiba va Shafi ismli bolalarimiz ota-onalari juda tushkun holatda bo'lganligi, ularning nimalarini ko'rib imkon darajada, ya'ni shu nimadan ham tashqari shu bolalarni normal hayotga qaytishi uchun bugungi kunda har bir bola, men o'ylaymanki, bolamizni, har bir farzandimizning uning irqidan, millatidan, dinidan dini farqi yo'qda. U biz uchun har bir bola bizni o'zimizni farzandimiz deb qabul qilganmizda. Ana shuna holatda, ya'ni o'sha ikkita farzandimizga o'sha kerakli bo'lgan yordamlar ko'rsatilganda men ham onaman. Onaman, lekin meni eng to'qilantirgan, meni eng nima qilgan holat, ya'ni biz shuncha qilgan mashaqqatli mehnatlarimiz besamara ketmaganligini, ya'ni o'sha ishxonaga ertalab men borayotgan paytim qarasam, shu Aksiba va Shafi hovlida turishgan ekanda ko'rib xursand bo'ldim. Ya'ni bular keyingi mashg'ulotga ham o'zlari kelganligi, ya'ni o'zlari o'z xohishlari bilan kelganligini ko'rib xursand bo'ldim. Lekin ular burilib qo'lida shu bir dona atirguldi yo'l-yo'lakay menimcha olganda, albatta gapirishga sal nimalari bor edi, kelib shu gulni uzatib quchoqlashish istagini bildirganda men o'zimni farzandim, qizimni quchoqlaganda quchoqlab juda xursand bo'ldim. Shu bilan birgalikda men hozir shu nima orqali mana shu ishlayotgan mutaxassislarimizga juda katta minnatdorchilik bildirmoqchiman, chunki har bittalarini hissalari juda katta o'shani farzandlarimizni bugungi kunda sog'lom muhitga qaytarayotganligi. Bugungi kunda, hozirgi kunda Aysiba qizimiz, ya'ni polni reabilitatsiya, to'liq reabilitatsiya nimasidan o'tib, hozirgi kunda
uyda bemalol yani o'sha o'zi qiziqqan yani nimasi bilan tikuvchilikka juda qiziqqan ekan. Hozir u qizimiz uyda o'tirib, yani tikuvchiligini davom ettirib, hozir unda hech qanday barier oldida to'siq qolmagan. Bemalol insonlarga ishonchi ortgan, o'sha yon atrofdagilarga bemalol muloqot qilish va Shafi yigitimiz, ya'ni shu qizimizning ukasi esa bugungi kunda oldida bo'lgan hamma narsani birgalikda yengib o'tib, ya'ni sartaroshxonaga birinchi shogird bo'lib tushdi. Bugungi kunda esa o'zi mustaqil holda, ya'ni sartaroshlik qilib, demak, ish faoliyatlarini davom ettiryaptilar. Mamlakat opa, bundan biz juda ham xursandmiz. Sizni, jamoangizni bizning yutug'imiz deb ayta olishimiz mumkin. Endi bilasizmi, bir tinglovchimiz sizga savol bilan murojaat qilmoqchi ekanlar. Keling, eshitaylikchi. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, tanishamiz. Hurmatli zamondosh fikrdoshlar, ajoyib eshitish olib boryapsizlar, boshlovchiga ham, olib borayotgan mutaxassislarga ham e'tirof etgan holda men ham o'z fikrimda ham savolimda bermoqchi edimda. Bolalar bizning kelajagimiz, bu haqiqatdan ham, lekin bolalarni tarbiyalash, ularni o'sha vatanimizni eng yaxshi farzandlari qilib yetishtirishda ayniqsa mana shu qilinayotgan o'sha chetel yordamlari deymizmi, o'zimizni yordamlar, homiylar deymizmi, bunda juda katta. Mana shu Surxondaryo viloyatida eng ko'p men shunday o'ylaymanki, shunga muhtoj odamlar ko'p, lekin uni o'sha hozir yaxshi mayli statistikani aytmasa ham rayonlar, mahallalar kesimida mana ishlarni qilinishda sizlarni yordamlaringizga mahallalar ham o'shanga oid kishilar ham muhtoj deb o'ylayman. Shunga siz qanday qaraysiz, shu Surxondaryo viloyatini rayonlar kesimida aytib bera olasizmi? Assalomu alaykum, hurmat bilan Sherobotdan Hamza Yo'ldoshev. Hamza yo'ldoshi bizning doimiy muxlislarimizdan. Rahmat sizga. Mamlakat opa, agar savolni eshitgan bo'lsangiz, marhamat, javobingiz. Albatta, birinchi o'rinda assalomu alaykum yana bir bor. Bergan savollari uchun rahmat. Juda chiroyli dolzarb masalani ko'tardilar. Albatta, bizlar Sog'lom avlod uchun xalqaro xayriya fondi, ya'ni bu qoshida tibbiy ijtimoiy patronaj brigada bor. Ya'ni bu tibbiy ijtimoiy patronaj brigada har doim manzilli yordam ko'rsatadi. Shu bilan birgalikda bugungi kunda fond bilan davlat tashkilotlari orasida juda hamkorlik yaxshi yo'lga qo'yilgan. Albatta, mana shu loyihani boshlashdan oldin ham biz sog'liqni saqlash boshqarmasi, xotin-qizlar va oila boshqarmasi, shu bilan birgalikda mahalliy hokimiyat vakillari bilan birgalikda, ya'ni statistikani ko'targanimizda, men shu statistikani olganimda bugungi kunda Surxondaryo viloyatida 1839 ta, ya'ni shu detski serebralni paralish bilan kasallangan bolalarimiz ro'yxatga olinganda, shu uchun bugungi kunda именно shu yo'nalishda bo'lgan bolalarga ya'ni manzilli yordam ko'rsatish. Ya'ni yuqorida ham ta'kidlab o'tdimki, bizni hududimizda juda mana tumanlarimiz uzoq hududda joylashgan, yoki tog'li, tog'oldi hududlarda, ya'ni ular markazga, ya'ni ijtimoiy holatini hisobga olgan holda, ya'ni ularning markazga kelishi emas, balki shu mutaxassislar bilan ular mahallada borib, bizlar 27 yildan oshiq tajribamiz bor, ya'ni borib o'sha mahallada, hattoki xonadonda yoki o'sha qop oshib, ya'ni o'sha tibbiyot birlashmalarining nima bo'limlarida ishlar olib boramiz. Nafaqat bu bolalar, balki o'sha mahalla hududida bo'lgan o'sha ayollar daftariga kiritilgan, temir daftariga kiritilgan, yo'qsa keksa nogironligi borlar, yo'qsa keksa qariyalarimizni ham qo'llab-quvvatlash maqsadida bir qancha ishlar olib borilyapti. Mamlakat opa, rahmat sizga javoblaringiz uchun. Ishlaringizda omad tilaymiz. Salomat bo'ling. Sizni chin dildan sevgan va mehr qo'ygan tinglovchi sizni boshqa to'lqin nafasidan izlamaydi. Uning sadoqati shunda. Uning sadoqati shunda. Yaxshi ham borsiz.
Davom etamiz qadrli radio tinglovchilar, bizda esa yana Surxondaryo viloyatida amalga oshirilayotgan loyihani yana bir eksperti Rano Buriyeva telefon orqali muloqotda tayyor turibdilar. Ranoxon, assalomu alaykum, kun xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xursandmiz sizni eshitib turganimizdan va albatta bugun aynan mana shu mavzuga bag'ishlangan ekan bizni eshitirishimiz. Ko'p vaqtni olmasdan sizga darhol savolga o'tmoqchiman. Siz mana shu loyihadagi vazifangiz haqida bizga gapirib bering tinglovchilarimizga. Rahmat. Biz Respublika istiqbolli avlod ijtimoiy axborot markazi Surxondaryo bo'limi rahbariman va mana shu loyihani yuristiman. Bu loyihamizning nomi bolalarga huquqlari bo'yicha xabardorlikni oshirish va yuridik yordam ko'rsatish orqali bolalarni odil sudlovdan foydalanish imkoniyatlarini yanada mustahkamlash loyihamiz nomi. Va mana bu loyihamizda bugungi kunda bizda voyaga yetmagan bolalar, ularning oila a'zolari va O'zbekistonda vaqtincha istiqomat qilib kelayotgan Afg'oniston fuqarolariga, ularning farzandlariga bepul ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatib kelmoqdamiz. Juda ham yaxshi. Endi Ranoxon, mana shu nochor oilalar ko'pincha qanday qiyinchiliklarga duch kelyapti va bu to'siqlarni yengib o'tish uchun ularga nimalar kerak deb o'ylaysiz? Rahmat. Juda demak, o'sha kerakli savol bo'ldi. Hozirgi kunda bizda mana bu ijtimoiy qiynalgan oilalarni yanada ularning turmush faoliyatini yaxshilash bo'yicha davlatimiz tomonidan yaxshi ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Lekin shunga qaramasdan hali chekka hududlarimizda ijtimoiy himoyaga muhtoj qiynalgan oilalarimiz, ularning farzandlari bor. Asosan bizda hozir viloyatimizda, Surxondaryo viloyatida ko'pincha chekka hududlarda ishsizlik muammosi bo'lganligi sababli ularni ota-onalari, qonuniy vakillari boshqa bir chet davlatga ishlagani ketishadi. Voyaga yetmagan farzandlar esa qarovsiz qolib ketadi. Oilada bir buvisini yoki bir bobosini qo'lida qoladi. Mana shundan keyin juda ko'p ularda huquqiy jihatdan qanaqadir majburiyatlari yoki huquqlari buziladi. Rahmat sizga. Endi mana shunday hollarda va so'nggi savolni bermoqchi edim. Bu oilalarga qanday yordam ko'rsatasiz? Eng avvalo. Bizda demak mana loyiha doirasida o'zimizning viloyat kesimida tumanlarimizda targ'ibot ishlarini amalga oshiramiz. Bizda davlat tashkilotlari bilan ham hamkorlikda ishlaymiz. Bizga kelib tushgan murojaatdan hokimiyatdan yoki boshqa davlat tashkilotlaridan murojaat yo'naltirishadi. Yo'naltirilgan ana shu voyaga yetmagan farzandni yoki ma'lumot olgan o'sha voyaga yetmagan farzand bolaga yordam berish bo'yicha bizda ko'pincha oilaga kiramiz, muhitni o'rganamiz, sharoitni o'rganamiz, sabab nima, qanaqa sabab mana shu bolani hozirgi kunda mana shu nima holatga tushishiga nima sabab bo'ldi? Ota-onasi haqiqatdan ham chet elda ishlagani ketgan bo'lsa, unga qonuniy vakil tayinlash kerak. U maktabga bormayapti. Maktab tomonidan ham ko'pincha bizda hamkorlik yo'lga qo'yilgani uchun murojaatlar bo'ladi. Maktabga bormayotganligi bo'yicha sababini o'rganib, hamkor davlat tashkilotlari bilan hamkorlikda mana shu holatga, mana shu vaziyatga kirishamiz va ijobiy yo'lga qo'yamiz. Ranoxon, tashakkur sizga vaqtingizni ayamasdan biz bilan bog'langaningiz uchun va bergan ma'lumotlaringiz uchun ishlaringizda omad tilaymiz. Eslatib o'taman, qadrli tinglovchilar, biz bilan telefon orqali muloqotda Termiz shahridagi Termiz shahridan Surxondaryo viloyatidagi amalga oshirilayotgan loyiha haqida loyiha eksperti Rano Buriyeva bo'ldilar va biz dasturimizni davom ettiramiz. Mana Yulduzxon, zerikib qolmadingizmi? Albatta, sizning hamkasblaringiz, sizni aynan mana shu hammangiz bir loyiha ustida ish olib borasiz. O'ylaymanki, bu yanada bugun bir o'zini yaxshi natijasini beradi. Endi sizdan so'ramoqchi edim. Mana biz suhbatdoshlarimizni
fikirlerini eşitdik. Endi aytingchi Yulduzxon, alohida ehtiyojli bolalar uchun reabilitatsiya xizmatlarini qaysi soha mutaxassislari amalga oshirishadi? Rahmat savolingiz uchun. Yuqorida mamlakat opa aytib o'tganlaridek, alohida ehtiyojli bolalar uchun turli soha mutaxassislari, jumladan maxsus pedagog, logopedlar, psixologlar, davolovchi badan tarbiya instruktorlari bolaning jismoniy va psixologik ehtiyojidan kelib chiqib, xizmatlarni ko'rsatadilar. Bu yerda bolaga reabilitatsiya ko'rsatilayotgan vaqtda ota yoki ona yoki bola oilasidagi kattalardan ishtirok etishlari juda ham muhim, chunki mutaxassislar bolalarga xizmat ko'rsatish bilan ota-onalarga kun davomida bu mashq va aralashuvlarni uylarida ham muntazam ravishda bajarilishi bo'yicha ko'nikmalar beradilar. Shu o'rinda aytib o'tmoqchi edim, Surxondaryoda alohida ehtiyojli bolalarga reabilitatsiya xizmatlarini tashkil qilishda Respublika bolalar ijtimoiy moslashuv markazi mutaxassislari yaqindan yordam bermoqdalar. Markazning Samarqand mintaqaviy filiali tor soha mutaxassislari Surxondaryo uchun sayyor reabilitatsiya xizmatlarini tashkil qilmoqdalar va ruxsat bersangiz, Surxondaryoda mana shu sog'lom avlod uchun markazida markazning manzilini aytib o'tmoqchiman. Termiz shahar, Surxon sohil mahallasi, Olmazor ko'chasi 12-uy. Demak, aynan mana shu joyda siz aytib o'tgan masalalarni hal qilishda mutaxassislar o'z ishini ustalari deyishimiz mumkin yordam berishadi. Biz esa suhbatimizni davom ettiramiz. Qadrli radio tinglovchilar, eslatib o'taman, bizni bugungi mehmonimiz UNICEF tashkilotining O'zbekistondagi vakolatxonasi bolalar himoyasi bo'yicha milliy maslahatchisi Yulduzxon Umarbekova bo'ladilar. Endi esa Yulduzxon, yana bir telefon aloqasini qabul qilamiz biz. Endi Termiz shahridagi 3-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining ona tili va adabiyot fani o'qituvchisi Rano Yangiboyevani fikr mulohazalarini tinglasak. Ranoxon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bugungi kun omadli, xayrli bo'lsin siz uchun. Sizga bir necha savollar bilan murojaat qilmoqchi edik. Mana shu loyihada Afg'onistondan kelgan bolalar va kattalarga inklyuziv ijtimoiy xizmatlar ko'rsatish masalasi ham inobatga olingan. Afg'onistonlik bolalarni tengdoshlari tomonidan qabul qilinishida qandaydir bir qiyinchiliklar bormi va ular qanday qabul qilishdi bu tengdoshlarni? Ularni moslashishiga yordam berish uchun siz nimalar qilmoqchi? Siz keling shu haqda aytib bering. Ta'lim sohasida 16 yildan beri faoliyat olib bormoqdaman. Faoliyatim davomida oilaviy sharoit yoki ijtimoiy muammolar sabab ta'limda orqada qolayotgan o'quvchilarga ko'p bora yordam berish haqida o'ylardim. Shuningdek, O'zbekistonga kelib yashayotgan afg'on fuqarolari farzandlarida ham bu narsani ko'rgandan so'ng ularga qanday qilib o'zlashtirishga ko'mak berish mumkinligi haqida fikr yurita boshladim. Bu jarayonda bu muammoni hal qilishda bizga yaqindan ko'mak bergan o'sha Yevropa ittifoqi va UNICEF tashkilotlari hamkorligida tashkil etilgan o'quv mashg'ulotlari bizga samarali yordam berdi. Dastavval o'sha afg'onistonlik bolalarning tengdoshlariga va notanish muhitga moslashish jarayoni biroz qiyinchiliklarni keltirib chiqardi. Chunki ularning o'zbek tilini bilmasliklari boshlang'ich bilimga yoki bo'lmasa o'qish, yozish malakasiga ega emasliklari bunga sabab edi. Yevropa ittifoqi hamda UNICEF tashkilotlari hamkorligida o'sha afg'on fuqarolar farzandlarini ta'lim sohasiga, ijtimoiy muhitga moslashtirish maqsadida qo'shimcha ravishda o'quv mashg'ulotlari tashkil etildi. Ota-onalar bilan maslahatlashdik bu jarayonda va ularda maslahatlashgan holda psixologik yordam ko'rsatish bo'yicha boshlang'ich ta'lim, shuningdek ona tili, matematika fanlari doirasida o'quv mashg'ulotlari rejasi ishlab chiqildi, dars jadvallari tuzildi. Ayni vaqtda qo'shimcha mashg'ulotlar natijasida bizda afg'onistonlik bolalarning nafaqat afg'onistonlik balki o'zbek farzandlari, o'zbek xalq farzandlari doirasida ham o'qish, yozish ko'nikmasidan orqada qolayotgan o'zlashtirishga qiynalayotgan o'quvchilar hozirgi kunda bu ko'nikmalarga ega bo'ldi.
Juda ham yaxshi. Demak, aynan ulardagi eng katta, eng birinchi muammolardan biri albatta u yerga moslashish uchun tengdoshlar bilan muloqot qilishlari uchun siz aytib o'tganingizdek, o'sha tilni bilishlari, bir-birlarini tushunishlari zarur. Va agar imkon bo'lsa, qisqagina mana shu ularni ehtiyojlari yana qanday yo'l bilan bu ehtiyojlari hal qilinyapti, shu haqida ham aytib o'tsangiz. Avvalo shuni aytib o'tish lozimki, bolalar qaysi millat farzandi bo'lishidan qat'i nazar, ular bilim olishga, hunar o'rganish haqli albatta. Afg'onistonlik bolalar avvalo o'sha psixologik yordamga hamda o'sha til o'rganishga muhtoj bo'lganligi uchun ham bu jarayonlar kerak deb o'ylayman albatta. Misol uchun mening Naimi Said Muhammad Nursi degan bir o'quvchim. Dastlab shu O'zbekistonga kelgan vaqtda ota-onasining ham o'zining ham o'sha o'zbek tilida o'qish, yozish, muloqot qilish ko'nikmalariga ega emasligi yaqqol ko'zga tashlandi va bu jarayonda o'sha to'garak mashg'ulotlari jarayonida uning tortinchoq boshqalar bilan aloqa kiritilmayotganligini yoki bo'lmasa dars jarayoniga befarq ekanligini ko'rganimda unga nisbatan ko'proq ma'lumot berishim, ko'proq o'qitishim kerakligini tushunib yetdim. Men bu jarayonda Nursi bilan muloqot qila olmasdim, chunki afg'on tilida deyarli tushunganim bilan muloqot qilish imkoniyatiga ega emasman. Darslar jarayonida unga afg'on tilida muloqot qilish imkonini berdim. Bu ancha samara berdi, chunki o'quvchilar afg'on tilida boshqa afg'on farzandlarining boshqa o'quvchilar bilan birgalikda ular afg'on tilida Nursi afg'on tilida so'zlagan narsasini, gaplarini boshqa o'quvchilarim o'zbek tiliga tarjima qilib berishadi. Va bu jarayonda biz ham Nursi ham ta'limni to'liq o'zlashtirish olish qobiliyatiga ega bo'ldik. Natijalar ancha samara berdi deb o'ylayman, chunki har darsimda iloji boricha so'zlar zanjiri degan usuldan foydalandim. Har bir so'zni eslab qoladi va so'zga so'z qo'shib ketib, o'rgangan so'zlarni qayta takrorlaydigan usul hisoblanadi. Iloji boricha bu usuldan har darsimda foydalanishga harakat qildim va bu usul yordamida men tanlov ham tashkil etdim. Bu tanlovda hech o'ylamagan hol yuzaga keldi. Misol uchun Nursi men kutmagan natijani, ya'ni ikkinchi o'rinni qo'lga kiritdi. Bundan men juda xursand bo'ldim. Ranoxon, rahmat sizga qilayotgan mehnatingiz, samarasiz ketmayotgan harakatlaringiz uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Rahmat. Endi esa bizda bir necha daqiqalar qoldi. Endi Yulduzxon, albatta siz bilan ham suhbatni davom ettirar ekanmiz. Keling, mana shu loyihada maktabgacha ta'lim tizimida ham bir qator ishlar olib borilishi nazarda tutilgan va bu borada nimalar qilindi, shu haqida aytib o'tsangiz. Hozir Rano opa aytib o'tganlaridek, ona tilida muloqot qilish bir necha tillarda so'zlashadigan bolalarni qo'llab-quvvatlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Umuman pedagog ta'lim jarayonining markazida turuvchi, mana shu ta'lim jarayonini ijobiy tashkil qiluvchi shaxs bo'lib hisoblanadi va shu bilan birga ta'lim muhitida, ya'ni guruhda barcha bolalar uchun, shu jumladan tilida ehtiyoji bor bolalar uchun ijobiy psixoemotsional muhit yaratish ham pedagogning vazifasi hisoblanadi. Shu maqsadda Surxondaryo viloyatida 30 nafar maktabgacha ta'lim tizimi mutaxassislarini ko'p tillik maktabgacha ta'limda pedagogik yondashuvlar bilan tanishtirmoqdamiz. Aynan Surxondaryo viloyatida 10 muqobil ko'p tilli guruhlar tashkil etildi. Ushbu ko'p tilli guruhlarga 450 nafar bolaga, jumladan ayni paytda Termiz shahrida istiqomat qilayotgan afg'onistonlik bolalarga xizmatlar ko'rsatilmoqda. Chunki xalqaro tajribada inklyuziv ta'lim nafaqat nogironligi bor bolalarga, balkim o'sha tilida ham ehtiyojlari bolalar uchun inklyuziv ta'lim metodikalari qo'llanilishi va ta'lim guruhlarida albatta mana shu inklyuziv muhitni yaratilishida ilg'or metodologiyani qo'llash ham ahamiyat kasb etadi. O'ylaymanki, bu ishlar albatta o'zini ijobiy samarasini beradi. Va endi Yulduzxon, mana shu loyiha bo'yicha yana qanday rejalar bor? Shu haqida ham aytib o'ting. Loyihamiz davom etmoqda. Loyihada bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Ijtimoiy himoya milliy agentligi ijtimoiy soha xodimlarini qayta tayyorlash va malakalarini oshirish markazi bilan birgalikda Surxondaryo viloyatining pilot hududi
hududlarda mahallalardagi yettilik, ya'ni mahalla mutaxassislari va ijtimoiy xodimlarni ixtisoslar aro guruhlarda oilalarga ijtimoiy xizmatlar tashkil etish va ko'rsatish bo'yicha o'quv treninglar dasturlarini ishlab chiqmoqdamiz va shu yilning oxiriga qadar bu treninglarni tashkil qilamiz. Mutaxassislarni, soha ekspertlarini qo'llab-quvvatlashlar orqali olgan bilimlarni amaliyotga tatbiq qilishlarda hamkorlik harakatlarimizni amalga oshiramiz va aytib o'tmoqchiman, tashkilotimiz tomonidan bu loyihani amalga oshirishda juda ham yirik xalqaro mutaxassislarni jalb qilganmiz. Bu xalqaro mutaxassislar muntazam ravishda Surxondaryo viloyatida oilalar va bolalarga xizmat ko'rsatuvchi mutaxassislarni tajribalarini oshirishga katta hissa qo'shmoqdalar. Juda ham yaxshi, bu ishlarda omad tilaymiz va dasturimizni yakunlar ekanmiz. Sizdan mana shu bugungi mavzu yuzasidan eslatishni joiz deb bilgan, agar ma'lumotingiz, takliflaringiz, tavsiyalaringiz, fikrlaringiz bo'lsa va bizni tinglovchilarimizga tilaklaringiz bo'lsa eshitamiz. Katta rahmat hamma tinglovchilarga, bugungi eshitirishda ishtirok etgan hamkasblarimga, shuningdek savollar bilan murojaat qilgan insonlarga o'zimni rahmatimni aytmoqchiman va har doim o'sha xalqimizdan azaldan oila muqaddasligi va har bir bola o'z oilasida yoki oilaviy muhitda tarbiya topishi kerakligiga hammamiz birgalikda ahamiyat berishga chorlagan bo'lar edim va agarda qaysidir bola himoyaga muhtojligini biladigan bo'lsak, o'sha joylarda birinchi navbatda bizga tezlik bilan yordamga keladigan mahalla mutaxassislarga murojaat etishlarini tavsiya qilgan bo'lardim. Rahmat sizga, qadrli radio tinglovchilar. Eslatib o'taman, bizning bugungi mehmonimiz UNICEF tashkilotining O'zbekistondagi vakolatxonasi bolalar himoyasi bo'yicha milliy maslahatchisi Yulduzxon Umarbekova bo'ldilar. Eshitishimizdagi ishtirokingiz, ma'lumotlaringiz va fikr mulohazalaringiz uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Yana yaxshi yangiliklar, yaxshi taassurotlar bilan sizni studiyamizda kutib qolamiz. Eshitishimizda ko'tarilgan masalaning mohiyatini anglash uchun bir jihatga e'tibor qaratish lozim. Hech bir bola o'z taqdirini o'zi tanlamaydi. Qanday oilada, qanday sharoitda yashayotganidan qat'iy nazar, har bir bola e'tiborga, xavfsizlikda o'sishga, sog'lom bo'lish va ta'lim olishga haqli. Taqdir taqozosi bilan nochor holga tushib qolgan oilalarga va ularning farzandlariga atrofdagilarning mehri va ko'magi kerak. Bu borada har birimiz mas'ulmiz. Qadrli radio tinglovchilar, siz shu kunning mavzusi eshitirishini tingladingiz. Eshitirish muallifi Shohida Abdualiyeva. Taqdimotda esa men Muslima Murodova ishtirok etdim. E'tiboringiz uchun tashakkur. Bizni tinglashda davom eting.